Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning Studio qolmasin. taqdim etadi. Kimlardir non berib kesatmog'i bor, ko'ksingga tig' qadab eslatmog'i bor. Kimlardir non berib kesatmog'i bor, ko'ksingga tig' qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bir o'zin berganin qimmat bo'ladi va yoki bermasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa rasta, men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stginam ba'zilar shundayin pasta, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning Eksklyuziv qolmasin. Don Studio.